bolasi novosidan aka, qonida ham bo'lsin, suti ham bo'lsin degan aziz obunachilarimizga, uch boshli ishqibozlarga, hurmatli obunachilar, bola yana ne'matullo. Gap yo'q. To'rinchilarni ham ko'rsatingchi orqalari mana. Mana. Gap yo'q. Bo'ldi, jonivor. Sarig'ligini qarang. Gap yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, sizlar bilan Bozor Shamoli. 2024 yil 9-iyulli hafta kuniga seshanba. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani hurmatli obunachilar, Toshkent ko'cha mahallada ikki bosh sigirimiz bor. Xo'jalik bobidan, bolasi novosidan aka, qonida ham bo'lsin, suti ham bo'lsin degan aziz obunachilarimizga, uch boshli ishqibozlarga, hurmatli obunachilar, bolasi novoz, qonida, xudo xohlasa qonidagi aniq suti bor variantidan, yonida bolasi novoz ham tikiri, xudo xohlasa kuzgacha chiroyli qilib yenasini bepul tashlab ketadigan sigirimiz bor. Gap yo'q. Xo'jalik bobidan deganlarga pul yengilimdan degan, bunisini tavsiya qilib qolamiz. Bolasi xunazi. Chiroyli. Sigir qilsa arziydigan. Gap yo'q. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvon Toshkent ko'chasidan. Ashxar doimida sirochagani xonadondamiz. Chiroyli qilib bu sigirlarimiz endi ma'lumotlarini o'zi berib o'tadi. Sirochaga xormi aka? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, rahmat qilasiz. Bugungi videolarimizdan hali yo'lida jo'n qilib beryapsiz aka. Dastlabkilarini qilib. Yap. Borib chiqargan bollarimizni esalama borib topshiryapsiz aka. O'tgan safargilar ham tugadimi? Ha, o'tgan safargilar ham tugadi aka. Sotib oldingiz. Yana boshqa olib kelib sotdi aka. Orqasidan. Ha. Yap. Shu boshlikda narsa ishqiboz bo'lib ko'rashuvdi aka. Ha ha. Endi o'ziga yarasha navolari ham, boshqasi ham ana bolasini ovoz. Zo'r aka. Qondidagi to'royga to'layapti. Gap yo'q. Tishini ko'raylik aka, shu yerda keyin ko'chada yurish turish navosini ko'ramiz. Tishlari mana zo'r. Tishi 8 kilo. 8 kilo. Gap yo'q. Mana bu. Buniki 6 kilo, 8 kilo endi chiqaryapti. Gap yo'q. Yaxshi. Yosh aka. Hurmatli obunachilar, videodan uzoqlashmaysizlar degan umiddamiz. Narx-navosi, yurish turishini, ma'lumot, sovg'inlarni barcha ma'lumotini beramiz. Shunaqa yaxshi sigir oqtarganlarga, uch boshli oqtarganlarga videolarimizni podelitsiya qilib qo'yasizlar. Sizdan bizdan yordam bo'lsa, biz ham xursand. Olgan odamga ham xudo xolasa yaxshi sigirlar nasib qilsin, xudo xolasa. Bir 8 litr suti bor. Gap yo'q. Bolasi xunajini uni chiroyli bolasini ham sigir qilaylik. Sifatli ekan, qulog'i. Gap yo'q. Yurish turishini ko'ramiz, ko'chaga olib chiqing bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, qisqa va londa chiroyli ikki bosh sigirimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Hurmatli obunachilar, birinchi sigirimiz kecha yop chiqdi jonivorni. Xo'jalik bob, hamma bob, hamyon bob. Nima dedi sirochaga? Ha, bu odamga hali narx-navosi o'zi sifatli to'g'ri keladigan. Tushadi, ha? Ha, qaray sifatli jonivorni. Lekin bola enadan kuchli bo'ladi. Bu xolasa uruqqa o'xshaydi jonivor, endi biz bilmadik. Sifat gaz uzun bo'zi. Ayaq qo'yildi, uzun aka mana sifatlari, hamma yo'q kallasi deysizmi, rangi ro'yi tozada hammasi aka, kelishgan o'ziga. Yenasi ham bir aytiladigan joyi yo'q, xudo xolasa aka. Gap yo'q. Aka totingchi, ne'matilla totingchi. Aka nechta suti bor endi bu jonivor? 8 litr suti bor aka. Aha. Bolasidan orttirib 8 litr beryapti aka. Yemasa, ichmasa, ustida tepsa? Biziki aka. Hurmatli obunachilar, yemasa, ichmasa, ustida tepsa, sog'lig'ida bir hunari bo'lib, bir nayrang bo'lsa, yeb ichishi zo'r aka. Jonivor. Yeb ichishi zo'r aka mana tanijoni, sog'lom. Kasal kusalligigacha javob berasiz-da? Kasalligiga behijolat, mana yeb ichishini ko'rib turibdi, borganda sinab ko'rib olaveradi aka, behijolat. Gap yo'q. 8 litr sut, bolasi xunazin, tishini ko'rsatdik, hurmatli obunachilar. Aka puliga nechib bilay taxmin? Yaqin qilib sotib. Qana bitta so'z isboti bilan. 15 million jicha kabi bor aka. Dastavka? Dastavkasi bor deb o'ylab. Yelinlarni bir olib qo'yindim, qarang jonivor. To'ralasi to'r joyda rastak chiroqlik aka. Addin. Bu odam ham mazza qilib sog'adi aka, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana ichib ketdi, ichib ketdi-da, o'tgan aka mana. Ha. Bemalol hali tayiga qo'yib yuborsa yo boshqa qilsa, behijolat aka. Gap yo'q. Bola ham chiroyli. Bola ham ina ham chiroqli. Kipuli ham yengil aka. 15 million kam bor. 8 litr sut. Dastavkasi bor. Ha, bolasi xunajin. Hurmatli obunachilar, yemasa, ichmasa, ustida tepsa, xudo xolasa javob beriladi. Aytilgan narxlar muhim emas. Chiroyli savdo sotig'ini qilinglar. Mana shu yerga so'na keldi-da, mana shuncha mol bezatdi. 15 million kam bor. Sut ko'p, 8 dana, 8 taga beryapti. Har doimgidek 1-2 litr osha aytamiz-ku. Aha. Ammo bolasi ham sog'lom aka. Videoda molni katta ko'rmanglar. Mol o'rta xol.
standart holatda. 120 ni hisoblashaversin. 120 deyapsiz-da? 120. Jonivor yeyman deyapti, xoronat. Bir chap kashadan beraveramiz aka. So'raganlarga? Gapiyo. Olib kiravering. Sog'ib berasizmi Nematullo? Oxirigacha sog'ib beramiz aka. Gapiyo, zo'r ekan. Xo'jalik bop ekan, olib kiravering. Hurmatli obunachilar, qadrdon, qaddi baland obunachilar, sizlarga 3 boshli ishqvozlariga 3 boshli sigirimiz. Bolasi novoz. Qonnida necha oylik? Egasi 5 oylik dedi. Teshitirodi 4 oylik chiqdi aka. Videosini ko'rsatish esda yo'g'ozi kirganda ko'rsatib qo'yamiz aka. Yo, qarang. So'raganlarga tashlab beraverasiz. Ha? Lekin siz o'zingiz olgingiz, ha? O'zingiz olgingizdir, video qilib qo'yganmiz aka. Bolasi ham yana teshitirib ko'rib olaveradi doktor bilan kursini qarang. Bolasi ham aka novoz o'p qopti. Bolasi ham katta novoz o'p qoldi. Kuzgacha o'zi palon pullik bo'ladi aka. Gapiyo. Chiroyli ekan. Yishi ham xora. Aka. Sutini ichdi ekan aka buni. Suti 7 litr, 8 litr suti bor aka. Ha? 7 litrga bersak bo'laveradi. 7 litrga beraveramiz. Lekin aka qonnida bo'lib turib yomon emas 7 litr suti. Endi aka. Gapni ochiqdi. Bola novoz hurmatli obunachilar. Qornidagisi aniq, o'zisi bor. Yemoq ichmoq sog'lig'iga javob beriladi. 3 boshli ishqvozlariga 3 boshligidan narsa so'ragan ko'pdir aka. Tars-tars likni bosamiz, hurmatli obunachilar, videolarimizni patelistda qilib qo'yasizlar. Shunaqa 3 boshli oqtarayotganlarga xudo xolasa dangaliga sotamiz. Gapiring pulini aka. Puli 19 million ichcha kami bor aka. Dastavga qatga joqib berasiz. Dastavkasi vodiy bo'yladi aka. Kelishtirilgan holatda arzon qilib berasizmi? Magazin emasmi narxingiz? Yo'q, magazin emas narx aka. Telefon qilgan odamga kelishtirib beramiz. Hurmatli obunachilar, 19 million kami bor. Aka bolasini misol necha pullarga oladi bozor? Bolasini endi bilmadim. Yozib naqa desa tezda yozib naqa qilishyapti. Aka o'zlari naqa qilishdi. Yo, u men menga qarang. Aka 5 qo'l barobar va siroj aka. U yozgan, yozaveradi. It xurar karvon o'tar. Itlar xurorsin. Charvoningiz sudiravering, sizga nima qizig'i bor? O'zingizga halol bo'ling, mujiy bo'ling, o'g'il bola bo'ling, dangalaylik, gapirgan gapingizga. Gapirgan gapingizga javob bering. Ha, ana. Gapirgan gapingizga javob bering, it xurar karvon o'tar. Itlar xurorsin, kommentariyadami? Sizning lopingizga chiqibmi? Sizga rahmat aytayotgani ham bor. Ha, ana aka. O'lmang. O'lmang. Hurmatli obunachilar, sizlarni hurmat qilamiz. Faqat ozgina shu holatlarga e'tibor beramiz. 19 million narx aytaveradi. Soda qiling aqlingiz yetgan joyigacha. Chunki tezda pul turibdi, arg'amchisi qo'lida. 19 million desa, "Ma uka, 19 million demaysiz-ku. Hali cho'ntagida jicha mindayroq puli bor odam ham telefon qilib soda qiling." Nimaga? Balkim siz qilgan sodaga berar, yuragi qizib qolsa xudo xolasa. Nasib bu aka. Xudo xolasa chiroyli qilib manzillaringa yetkazib olib beriladi. 19 million kami bor. Endi sog'inlarni ham chiroyli qilib ko'ramiz. Videodan uzoqlashmaydi. Shu boshligini ham topib kelish oson bo'lmayapti. Qanishni? Yo'q aka, mana o'zingiz bozordan kelyapsiz-ku. Albatta. Rahmat, shunchalik topib olib kelib ko'rsatib beryapsiz. Videoni oxirigacha ko'ramiz, hurmatli obunachilar. Chiroyli qilib sizlarga endi bu sigirimizni sog'ilish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Rahmat bolamiz hammalaringga. Hurmatli aziz obunachilar, sigirlarimizni joylariga olib kirdik. Yitib chiroyli qilib ularni endi sog'inlarini ko'ramiz. Boshli ishqvoziga buni ham tavsiya qilib qolamiz. Ammo mol chiroyli, bolasi ham, enasi ham sifat tomonlama kelishgan ekan. Gapiyo. Endi sog'inishini iyti bo'lsa ko'rsatib o'tamiz. Bu arzonidan kim 15 million kami bor. Kami bor. Gapiyo. Hurmatli obunachilar, birinchi sigirimiz. Chuvalar zo'ragani Ne'matullo. Gapiyo. To'rinchilarni ham ko'rsatingchi orqalari mana. Mana. Gapiyo. Hurmatli obunachilar, o'rtada videomiz uzib turamiz. Vaqt cho'zilib ketmasin, keyin yana bir ulab ko'rsatamiz. Biz bilan birga bo'linglar, uzoqlashmanglar. Hurmatli aziz obunachilar, birinchi sigirimiz sog'i bo'ldi, xudo xolasa. Gapiyo. Yoshliklari yaxshi. Gapiyo. Jonivor ko'pshanib turibdi, ikki sigir. 3 boshli ishqvozlariga endi bu ho'kiz emar ekan-da hozir ham. Gapiyo. Buni ham iyitib chiroyli qilib sog'inlarni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, 3 boshli ishqvozlariga 3 boshlini sog'layapti. Buni ham o'rtada videoni uzib turamiz, chiroyli qilib oxirida yana bir ulab ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar,
3 boshli ishqovoziga buni ham sut quyadi. Uni qoqlab sog'ish uradi aka, bolasi yashatmas. Shart bo'lsa, o'sha hamma yog'i yemayapti-da. Yoradi hamma yog'i. Nima sut yaxshi edi. Bo'ldi, jonivor. Sarig'ligini qarang, aka. Gap yo'q. Qog'oz yelin akana? Haqiqiy qog'oz yelin aka, bir orqalardan ko'rsatdingda, yo'qolib ketdi yelini. Kichkina qoldi, doppidi. Mana aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 3 boshlikda videosi bor. Ana jonivor yiyib ketibdi. Qarang, ko'pinglashib ketdi hozir. Sut yeb ketibdi. Bolasiga ham qol, yangi mol bolasiga olib qoladi. Yangi tushgan. Shunaqa, mayli deb qo'ying, bir yemsin, mazza qilsin. Ishqibozlarning ekranlaringda ko'rib turgan nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Telegram, WhatsApp bor. Aytilgan narxlar muhim emas. Chiroyli qilib manzillarni yetkazib yuborib beramiz. Hammalarga rahmat deb qolamiz. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar. Hammaning chorvasiga Alloh baraka bersin. Umid bilan qo'yayotganlarni ham bozorini bersin. Umid bilan pul to'plab, yaxshi niyatda sigir olaman deyotganlar ham niyati yetib, niyatini o'zini o'ylagandan-da ziyoda chiroyli, yaxshi sinaqda sigirlar hamma bizning obunachilarimizga nasib qilib qolsin. Rahmat deb qolamiz hammalarga. Ne'matulloh, chiroyli qilib olib borib berasiz-da. Bunida qilib olib borib beramiz aka, dastavkalarini qilib. Rahmat deb qolamiz hammalarga. O'zingizlarda ehtiyot qilinglar. Qaddalaringdan qadralayman. Rahmat hammalarga.